doktorda olduğu bemor kilip, ortak doktor, ne mi dertge çalındım ki, bana doğru olam yapsız. Aytin doktor, ne mi dertge çalındım dese, doktoram bilasın mı siz, pulsizlik derdige çalınyansız demiş. Şunge davulası kıyım böyle yaptı. Yana kugliler'e olmayın ayollar. Hazır ki kunda plastik operasyon, yok ki çiroylu makyaj dedi, çiroylu boyoğlar, hamısı köpeygenliği için insandı yaşını bilmeyi kolu yaptı. Biz de kim ki kaç yaş verişti bilmeyiz. Uzu ayol kişinin yaşını soruyorken uzu akmağılık. İtibar verirseniz ayollar çift eli şov bizneslerde. Birinci yaş kız bulup çıkıp aşırıla etip davurlar mı bu oynadı? Sikin yüzü karıp kete uğradı. Sikin karıydı. Lekin bizde şov biznesimizde oldun karı bulup çıkarttı. Aşırıla etken sarı yaşarıp kete uğradı. Bura bura yaş kızcık yaşarıp kolladı aşırıla etken paytı. Aşırıla etken adam yaşarıp kene. Yaş bulup kolladı. Bana bir ayol bulan internette tanışken mi bitersi? Böyle oturup kalsa. Haligi ayolga gapirib gap o'tolmayotganim. Haligi nima deb so'rashni bilmasdan mana endi ancha yaqin tanishib oldik. Baribir turmush quramizmi yo'qmi bilmadimmi. Endi savolim yoshingizni so'ramoqchi edim desa, haligi ayol shunday kulib, "Necha yosh berasiz?" debdi. Yigitam, "Men bilmadim endi necha yosh?" Haligi desa, ayolamdek qarab, "Sizga ko'maklashaman." Kichkina qizim bog'chaga boradi. Desa bolam shunday qarab bog'chaga boradi. Zavedishimi deymish. Doktor, nima bo'ldi? Qarang ahvolingizni. Hamma yog'iz singan. Desa alayka salam. Mani xotinim tashab ketdi desa. Ha endi nima bo'libdi xotin tashab ketsa, e? Shu uchun shunchami? Desa, mani xotinim tashab ketdi desa, ya'ni xotinim tashab ketdi bilaman. Eshitdik, xotini tashab ketibdi. Shu uchun odam o'zini 5-chi etajdan tashash shartmi? Desa, hali kasalam. Men o'zim tashaganim yo'q, men sizga aytayman. Xotinim mani 5-chi etajdan tashab ketdi deymiş. Hozirgi kunda erkaklarni eng nervisi chiqadigan, jahli chiqadigan erkaklarni shu asabi qo'zaydigan bitta so'z bu. Dadasi qarang ozibmanmi? Qarang dadasi ozibmanmi? Oldingida ancha tashagan mana. Shu siz odamni nervigacha o'ynaydigan bo'ldi. Qarang ozibman, ancha ozibman-a. Oldin ko'ylagim bo'lmas, so'z ko'rasizmi? Qunaqa shunaqa bo'libdi, mos tushyapti hozir. Oldin ancha ana qilgan, o'z non yemayman, 6dan keyin yemayapman. Mana shunaqa bir nervigunadigan gaplar bordi. Eri xotin magazinga kirsa, xotin tarozining ustiga shunday chiqibdi-da. Qornini ichiga tortib turganimish. Eram kulib yorib, "Ha, xotin, qornini ichkariga tortganing bilan tarozida vesin tushib qolmaydi-yu baribir. O'sha ves, o'sha vesu." Desa xotin, "Ha, o'sha ves, o'sha ves. Hech bo'lmasa tarozini ko'rib olay, nechiligini" deymiş. Bir bola domni tagida sotib yurgan amakini oldiga bir amaki, "Yaxshimisiz?" "Rahmat, yaxshiman. Qalaysiz?" "Yaxshi. Oldin shirin sut olib kelardiz. Hozir nima kelmay qo'ydingiz?" desa, haligi amakim shunday qarab, "Bilasan bolam, eshagim sut bermay qo'ydi" deymiş. O'sha butun karateni quroli bo'lgan o'sha karatechi Bruce O'zbekistonga kelib, shunday qarasa hech kim tanimasmish. Aynalib kelib, bunday qarasa bir temirchi do'konda bir chol turganimish. Cholni bir hayratda qoldiray, bir tanib qolsin deb, hech kim tanimaydi deb lo'mni shunday olib, "Yaxshimiz otam" deb lo'mni shunday qayirib shunday qolib qo'yibdi-yu. Chol tushuna kelib klientga qaragandek qarab, "Olmasang nima qilasan lo'mni qayiri" deb chol lo'mni to'g'irlab chiroqini qilib qo'yganmish tekisda. Bir odam doktorga telefon qilibdi-da. "O'rtoq doktor, yaxshimisiz?" "Rahmat, yaxshiman. Man u doimiy mijozsiz bo'lardim, klientiz." Desa, "Ha, tanidim, yaxshimisiz? Ha. Qarang, xotinim ko'richak bo'lib qoldi-da. Tez yetib kelolmaysizmi?" debdi. "Nima bo'ldi?" "Xotinim ko'richak bo'lib qoldi. Shu yotib, ichi buralib yotibdi, turolmayapti, ko'richak. Aniq bildim bu ko'richak. Shunga tez yetib kelolmaysizmi?" desa, "Yo'q, xotiningizni taniyman u.
Taniyasiz, xotinim ko'richak bo'ldi. Yo, bo'lishi mumkin emas. Nimaga? Ammo xotiningizni taniyman. Odamzod hayot davomida bir marta ko'richak bo'lishi mumkin. Sizning xotiningizni ko'richagini 2 yil oldin kesib tashlaganman. Odamzodda ko'richak bir marta bo'ladi umr davomida. 2 marta bo'lishi mumkin emas, desa er u yoqdan aytayotganmish. To'g'ri. Odamda ko'richak 2 marta bo'lishi mumkin emas. Lekin odamda xotin 2ta bo'lishi mumkinmi? 3ta homilador kelin turganimiz, yangi kelinlar. Mani oyim aytib berdilar-da, oyim shu homilador bo'lgan paytlarda Tohir va Zuhrani o'qigan ekanlar kitobda. Shu uchun bitta qiz, bitta o'g'il tuqqanlar. O'sha kitobda o'qiganlarda, mana men Zuhra akam Tohir. Yo'q deb, mana deb, haqiqatan bu bor narsa ekan deb bunisi. Mani oyim homiladorlik paytlarida uchog'ayni botirlarni o'qigan ekanlar. Shu uchun 3ta akam bor desa, mana shuni o'qiyapman desa, yonda turgan 3-chi kelin oqarib ketibdi. Tinchlikmi desa, voy mana dugonlar bilmasan. 3 kundan beri Alibobo 40 qirg'ichni o'qiyotdim deymiş. Onasi dadasiga aytayotganmiş. Dadasi, o'g'lingizga ayting, internetdan bo'shamayapti. Umuman internetdan bo'shamaydi. O'zingiz aytib qo'ying, internet yig'ishtirsin, sal kitob olib o'qisin desa, dadasi nima deymiş? O'zing ayt. Mani cho'rniga tiqib qo'ygan deymiş. Mana shu ayollarimiz uchun, jufta halollarimiz uchun. Puxta ayol pushaymon yemas. Er onasin qaynona demas. Endi tuqqan onamga emas. Sen onamga qiz bo'l ayolim. El ichra g'os turmog'im uchun, xotirjam yo'l yurmog'im uchun, baxt qo'rg'onim qurmog'im uchun. Sen onamga qiz bo'l ayolim. Himmat qilsang cheksiz qimmati, bo'ylik bo'lsa bil eng qimmati. Jannatga haq bilsang xizmati, sen onamga qiz bo'l ayolim. Kafta tutay, kaftimni oqla. Bergan mehrim taftimni oqla. Bor erkala, suy o'p quchoqla. Sen onamga qiz bo'l ayolim. Ishqda mahkam ahd topmoq bo'lsang, ko'nglim turi taxt topmoq bo'lsang, baxtli bo'lib baxt topmoq bo'lsang, sen onamga qiz bo'l ayolim. Men majnunman, sen misli Layli. O'zgarsa ham zamonning zayli, ming xatoying kechiray mayli. Sen onamga qiz bo'l ayolim. Er qadrini ichib qo'yar g'am. Gar turmushda tinchlik bo'lsa kam. Ko'zlarimda ko'rmay desang nam. Sen onamga qiz bo'l ayolim. Zaynablarni dog'da qoldirib, yuz ko'zingga kulgu soldirib, juft qizimga ibrat oldirib, sen onamga qiz bo'l ayolim. 70 yoshli keksa parishon bo'lgan qancha dardlarga nishon. Keliningdan qaytar bu ishon. Sen onamga qiz bo'l ayolim. Chiqar baytim betayin derlar, xulqi quyon surati sherlar. Qani bormi men tomon erlar? Sen onamga qiz bo'l ayolim.